o'zlari yaxshi ko'radigan san'atkor yo'q. To'g'rimi? Qarang, to'xtamasdan salom beryapman. Ham salom berdim, ham kechki badan tarbiyani qilib oldim. Ko'ringlar? Bir to'q bilan ikkita quyon uryapman-da. Kecha bitta joyga konsertga qo'yishga borsam, bir aka aytadi: "Mahfuzaxon, televizorda chiqmay qo'ydingiz, anchadan beri chiqmayapsiz. Nima bo'ldi?" dedi. Aytdim: "Aka," dedim, "har yakshanba milliy kanalda Lady Show ko'rsatuvida chiqyapmiz-ku," desa, "Nima dedi?" deng. "O'zi men anchadan beri televizor ko'rmay qo'yuvdim," dedi. Aytdim: "Nimaga mehnat qilyapsiz?" dedim. "Ko'ring," dedim. Orqasida yana bir shinavandaka bor ekan, "Mahfuzaxon, men sizni yaxshi ko'raman," dedi. "Rahmat," dedim. Desam, "Siz chiqsangiz, bilasizmi?" dedi. "Men nima qilaman?" dedi. "Men nima qilasiz?" desam, "Siz chiqsangiz, televizorni quchoqlab o'paman," dedi. "Voy, rahmat," dedim. "O'sha televizorga chiqqan paytim, siz televizorni o'pgan paytda," dedim, "televizor qimirlaydi," dedim. "O'sha siz bo'lsangiz kerak," desam, "A, o'sha menda," dedi. "Tinch o'tiring," dedim. Yana o'payotgan paytda to'kirib o'lib qop. "Televizorga chiqmay, alqimdan kechim so'rayman, kuldirib o'ldirib qo'ydim," deb. Yaqinda bitta narsani o'rgandim, qarang. Erkaklarimizni 10% sevib, 90% tushunishimiz kerak ayollar. Ayollarni 100% sevish kerak. Chunki ularni tushunib bo'lmaydi. To'g'rimi? Lekin akbar aka aytdiki, "Men," dedi, "ayollarni," dedi, "mushukka o'xshataman," dedi. "Ha, boshini silasang," dedi, "yoqadi," dedi. "Tirnasang," dedi, "tirnaydi," dedi. "Uyiga buzib bir uzoq joyga borib tashlab kelsang," dedi, "qaytib keladi," dedi. "Men adashibsiz," dedim. "Biz ayollar," dedim, "erkaklar mushukka o'xshatamiz," dedim. "Nega?" dedi. "Qatti boshini silasa o'sha yerda qolib ketadi erkaklar," dedi. Yaxshi gapirsa-da. 20 yoshgacha bor oilada erkak o'zini bo'ridek his qilar ekan. 35 yoshgacha oilada erkak o'zini sherdek his qilar ekan. 40 yoshda yo'lbarsdek, 50 yoshda ayiqdek his qilar ekan. 60 yoshga borganda musichadek beozor bo'lib qolar ekan. Janglarda talofat ko'raveradi-yu. To'g'rimi, ota? Qarang, gapirolmay qolgan. Chunki talofat ko'rgan. Ayollar armiyasi kuchayib ketaveradi-yu. Bola, chaqa, navara, hamma ayollar ko'tib ketadi-yu. 60 yosh, 70 yoshlarda erkaklari bor-u, bitta o'zi qolib ketadi-yu. Taslim bo'lgan. Janglarda faqat mag'lubiyatga uchragan. Gapirmaydi ham. Biladi nima bo'lishini. Holi yo'q, har zamonda bundoq pasha haydab qo'ya. Bu yoqda ona xola bizni gapirmaydi o'shanda ham. Shunday, shunday. Ichida aytadi: "Senga xudo bas kelsin, shunday," deydi. Mana shunday. Lekin ibtidoiy jamoa davrida ham opalar, erkaklar ayollar hurmat qilgan ekan. Qarang, qanaqa e'zozlagan ekan. Mana g'orlarda yashagan u. G'orlarda ertalab uyg'ongan payti bor-u, birinchi bo'lib tashqariga ayollari chiqargan ekan, hurmat qilib. Bo'rilar, yovvoyi yirtqichlar yeb ketmagandan keyin o'zlari chiqqan ekan. Qarang, qanday hurmat qilgan. Hurmat qilganda. Bir akadan so'radim: "Akajon," dedim, "biz ayollarga qiziq," dedim. "Umrida biror marta xotiniga xiyonat qilmaydigan erkak bormi?" dedim. "Sizam haligi erkak yo'q," dedi. "Prosta qo'lga tushib qoladigan erkaklar bor," dedi. "Siz," dedim, "xotiningizga xiyonat qilganmisiz?" "Sizam ha," dedi. Yaqinda xotinim ogohlantirdi, dedi, "Dadasi, agar yana bir marta menga xiyonat qilganingizni sezib qolsam, o'zimni o'ldiraman," deb aytdi. "Endi nima qilyapsiz?" dedim. "Sezdirmayapman," dedi. Shu paytgacha xotinimni 7 marta o'limdan saqlab qoldim," dedi. Qarang, lekin nima bo'lgan taqdirda ham baxtimizga erkaklarimiz omon bo'lsin. Chunki erkaklarimiz bor ekan, opalarim, dugonalarim, biz mana shunaqa ochilib sochilib yuryapmiz. Erkaklarimiz bor ekan, go'zallashyapmiz. Agar erkaklarimiz bo'lmasa, bundan ham zo'r bo'lib ketarmidik? Baxtimizga erkaklarimiz omon bo'lsin. Baxtimizga bor bo'lsin erkak, yonimizda doimo tog' bo'lsin erkak. Lady, lady, lady show, lady.
Bu mamcha andijonliklarning do'koni bo'lsa kerak. Oldin askiya qilib keyin narsalarni sotadi. Bular o'zimizga aksiya debdi. Bola o'sha aksiya degan narxi ham bizni qo'rqitadi. Aynan. Har xil balolar chiqib ketdi qarang kelinlarga. Bizning davrimizda bitta shu oq ro'molga o'rab olib chiqib ketardi. Qayda qoldi bu qudalar ham? Kelavermaydi men aytgan vaqtida o'tib ketdi-ku. Alo? Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Voy, qani sizlar mana 8 da ko'rishamiz dedinglar. 5 ta kam 8 bo'ldi. Voy, biz 7:30 da kelganmiz bozorga. Mana bu ayollarning rastasi tarafda yuribmiz. Siz qayerda turibsiz? Bizlar ham shu ayollar rastasini oldamiz. Mana krasovkalar sotyapti. Qaysi? Krasov? Krasovka bor mana kelin ko'ynaklar qatorida. Yo'g'i? Ha, mana shu shlyapalar bor mana anaqa. Shlyapalar bor. Assalomu alaykum. Bir. Assalomu alaykum. Voy, men qudam chiqsalar kerak deb o'yladim. Yaxshimisiz? Omonmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qudaxola, bu kelinlar yo'qmidi? Yangalari, nima? Qaynopalari, kuyovi. Hammasi ishda, hammasi ishlar endi. Ularni bezovta qilmay, o'zim kelaverdim endi. Kelin bolasiz. Kelin ular, kelin. Uyalishini qarang. Endi qizimizni olib chiqdik-ku, lekin kuyovimiz qani? Xudo xola? Kuyov? Ha? Endi hammasi ishlar, endi kuyovni ovora qilib nima qilasiz? Pul topsin to'yga. Yo, mayli-ku, lekin ularni bilmaymiz-ku razmerlarini. Men bilan bir xil razmeri. Kuyovingizlarga, ha? Oyoq razmer, yelka, bo'yin hammasi bir xil bizada razmerimiz, ha? Tuflilarni qanaqa kiyib qo'yasiz? Men 40, o'g'lim 41 kiyasal, kattasidan olamiz. Voy, boshqasiga pul do'shoni bo'lamimi? O'zimdan yaxshisi yo'q bari. Qanday bo'larkin, ha? Uyalmaysanmi qaynonani? Voy, uyaladigan qiz qoptimi hozir, tavba qilsam. Ha? Uyala, yo'q, uyalmasin. Uyalmasin. Uyimga boradi, meni xizmatimni qiladi. Ona boladek bo'lib ketamiz. Xavotir olmang, ona boladek ketamiz. Unda kimdan boshlaymiz? Kelinni sarpasini qilishdan boshlaymizmi? Kuyovniki nima, Xudo xola? Endi men sal vaqtliroq kelib, kuyovlarni rastalarini ko'rib chiqdim. Belgilab keldim, tayin. Darrov kuyovnikini qilamizda, keyin kelinni sarpolariga o'tamiz. Mana spiskamiz. Bu kuyovniki. Ha, kuyovni spiskasi. Shoshmay turing. Voy, uzr, qo'pollik qildim. Oldim, mayli, kelinnikini bir spiskalarini ko'raylikchi. Ha, rahmat. Spiska qilib keldinglarmi? Ha, biz kechasi bilan, ha. Spiska qilamiz. Oling, oling. Qani? Voy, spiska qilishga ham uyalmaydi. Qani? Voy! 6 metr atlas? Ha! Endi 6 metr atlasdan nima bola? Bu ko'rpa to'shagan qilami? Voy, yo'q, o'zi bu atlasingiz eni ensiz. Kelinimizni ham ko'ryapsiz. Ensizgina. Shuning uchun 6 metrdan shu ko'ylak lozimini chiqaramiz-da? Yo'q. Bu kelinga 2.5 tadan ham chiqaramiz. Mana lozimini tepasiga boshqa material qo'yib o'ramiz. 2.5 ta olamiz. 6 metr olaveraylik, Xudo xola. Biz tikuvchi bilan gaplashganmiz, maslahatlashganmiz hammasini. 2.5 ta. Qani, o'rtaga kelin bola, keling. Kelinasiz, chimchiladingizmi? Qani, men qarshilab ko'ray. Chiqadi, 2.5 ta chiqadi. Bo'ldi, 2.5 tadan chiqadi. Bu nima degansizlar? Ansambl degan nima degani? Uni lazga ansamblimi? Ayoy! Bu ansambl degani bu kiyim bu. Oltitasi birda degani, Xudo xola. Mana oyoq kiyimi, lozimi, ko'ynagi, nimchasi, salomsogichi, durrasi, sallasi, kallasi bitta bo'ladigan narsa. U bor. Bor uyda, tayyor qilib qo'yganmi? Ovora bo'lmanglar. Bu bor, buni o'chiramiz. Ansamblda o'chiramiz. 2.5 ta atlas mayli olamiz. Aha, rahmat, rahmat. Tufli deysizlarmi? Rahmat. Tufli deysizlarmi? Kuni bir sovchilikka borganimizda, oqlig'a olib borganimizda 4 ta oq chips olib bordim-ku. Ha? Chips. Chipsmidi? Yo'q, qarang, Xudo xolajon.
Endi bizda ham orzu havasimiz bor. Oq tufli olishimiz kerak, oq ko'ylak bilan kiygani. Bu kelinimizning oyog'i juda ham kichkina. Bunga topish qiyin-da razmerini. Ha, necha razmeri? 33 kiyadi. Oy, oy, qarang. O kuni mana nevaramni anaqa alif bi bayram bo'ldi. Ey, oq ko'ylagiga moslab oq tufli olganmiz. Ha, qarang, nevaram ham 33 kiyadi. Nevaram oyog'i o'sib ketdi, oyog'i yangi turibdi. Nakravinni. Ha? Nakravinni, toshi ham tushmaganda. Lakirovinni deng. Nima novinni bo'lsa ham yangi. Voy, qarang, 33 qarang. Voy, aynana. Nevara bilan almashbalmash kiyamiz. Endi bizni qizimizni oyog'ini nevarasiga tenglashtiryapsiz-da. Hammayli, mayli. Jon desan, nevaramga teng bo'lsa. Shaharga quda bo'lyapsiz, quda xola. Undoq shaharlik qizingizga ayting, qishloq yigit sevib o'tirmasin-da. Shubadin nima edi? Kojami? Yo'q, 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 yo'q. Oyoq kiyim. Ha, tufli aytdim-ki, bor dedim-ku. Mana nima degansizlar? Koja. Koja kostyum. Koja. Mana xudo xolasi yomg'irli kunlar boshlanyapti, xudo xola. Shaharlik quda, yaxshimisiz? Siz zamondan orqada qopsiz. A koja degan narsa modadan qolib ketdi-ku, o'ylingiz. Qo'ying, biz men kelinimga modadan qolgan narsa olib bermayman. Men koja olib bermayman. Men shuba olib beraman. Shuba? Shuba olamiz. Kak raz sizi razmeringizda meni kelinlik davrimda qolgan bir shubam bor. Sal mana shu qo'lini tagini kuya yegan, menday qo'lini bunday ko'tarib yurmasa, menday qilib yursa bilinmaydi. Shuba yaltirab turdi. Hadi ketmagan. Endi bir ikkita kalamushlar hidi bor, endi yuvsa ketadi. Nima qilasiz, o'chirasizmi? O'chirdim. Bo'la, bo'la. O'g'il, bu yog'ini o'qib o'tir, shart emas ekan, mayli. Qani, bizikini ochib o'qing. Och. Bosh spiskamizda narsa ko'p edi, xudo xola. Uyda o'qib olaman. O'g'limni ko'zini qo'yib, o'yib o'qiyman. Qiziq bo'lyapti-yu, mayli. Tovba. Qani? Endi mana kiyovlikni bozori, xudo xolasa, oq mayka debsiz, xudo xola. Ha, bechara o'g'lim shu paytgacha aka-ukasini maykasini kiyib katta bo'ldi. Hech ham umrida oq mayka kiymagan. Keyin o'zini allergiyasi bor. Tozasta olib bering, turichskisidan. Olamiz. To'r xil bo'lsin. Olamiz, ha. Kostyum shim brюк debs. Bu shim bilan brюк bir xil narsa-ku. Ruschada brюк, o'zbekchada shim. Fikrladi aytibsiz, voy, ruschada shim, o'zbekchada brюкmishda. Ey, kostyum shim bu boshqa narsa, brюк bu jinsi brюк. Keyin ana velvetli brюк. U alohida u. Demak, ularni ham olishimiz kerak. Olamiz. Kostyum shimdan tashqari. Ha, kostyum shimdan tashqari. Yarimtalik palto. Palto demoqchisiz. Yarimta. Topolmadim, otin yarimta. O'zi erkak kishini belini issiq tutish kerak. Yarimta palto berar ekanmiz, qara. Yo, yarimta palto. Ha, palto. Palto. Sportivka, krossovka, qora, ko'k, qizil. Ha, padmos bo'lsin-da, mana ko'k anaqa sportivkaga ko'k nima edi? Krossovka, ko'k krossovka, qiziliga qizil krossovka, oqiga oq krossovka, qorasiga qora krossovka. Endi har xil kiyin yursa endi uyatda. Kimsa shaharlik yo'q. Voy, sizlarga to'g'ri kelmaydi. Yo, to'g'ri kelmaydi-ku. Bizga ham 3 ta birdaniga 3 ta sportivka olib berish to'g'ri kelmayroq turibdi-da, qizlar xola. G'alati emasmi? O'zlaring bilasizlar, mayli, kerak ana. Olmaymiz. Yo, davom etaveramiz, mayli, juda ham dahshatli yozibsiz. Yo, bizda sizlar spiskalarni o'qiganmiz, bir narsa dedikmi? Indamay xo'p dedik. Quda xola, keling. A, bu shapka debsiz, shapka. Endi hozir yoz payt shapkani qayerdan topamiz? Qishda ham ko'rdiga borganda olib boraveradi onalar, a? Yo, endi meni qo'ni-qo'shni qami qarindoshimni oldida endi qishda olib berar ekan qudalarim demaymanmi? Olib berasizlar shapka. A, endi shapkami yo telpakmi, tushunmadim. Telpak degan otin topamadim-da, shapkada shu qishda kiyadigan telpak, ha, telpak. Hozir bozorda yo'q, xudo xola, telpak. Voy, men ko'rdim. Voy, men bir sira sizni kelishdan oldin bir aylanib chiqdim. Bor, qishki narsalarim, yarimta palto ham bor ekan, uzun palto dadam ko'r. Etigi ham bor, qunjli, qunjsiz. Sahna sirasa kanlan-ku. O'qing. Ha, mana ichki kiyim
Ha bunu yozmasangiz ham bo'lardi. Bilarmidinglar o'zi? Voy. Buni ancha oldin olib qo'yganmiz o'zimiz tanlab. Naski 50 juft debsiz. Men haliyam Xudajon sal past ketdim. Ana qo'shnimiz Mehriniso to'y qilganda 100 juft olib bergan naski. Yusyu, bütün toyxonaga kiydirasizlarmi deyman-da naski. Ya endi otasini ham, ukalarini ham shu orada. Xullas, kerakli ro'molcha, sharf, soqologich, для душ, tish cho'tka, uxachiska, zubachiska, galstuk, kapalakli, toshli babichkasi bo'lishi shart. U nima degani? Babichkali galstuk bor-ku. Chaqirdilarga, chaqirdilarga, keyin zakska alohida galstuk kerak, to'yxonaga alohida. Hozir hamma shunaqa qilyapti-ku. Aynanib ketdik. Anaqa o'qib tashab ketdingiz-ana, duxiy qolib ketdi-yu, duxiysini o'qimadik. Adikalon, nukka atnimi deganida oshdi. Bosli britva, dilya britvalari bor. Yo, kechirasiz. Soqol olishdan oldin va undan keyin bilarkansiz jon. Voy bilaman. Voy siz og'ir. Ya qarang, dilya dushda o'qidingizmi? Ha, keldi dilya dushda o'qidim. Endi bolam faqat dilya dushda cho'milib o'rgangandi endi. Aylanib ketdi. Bu spiskingizni tayiga yozib qo'yibsiz-da, qolganini yana bozorga borganda ko'ramiz. Ha, yo'l-yo'lakay esimdan chiqib ketgan narsalar bo'lsa, nima qilib ko'rib ketaveramiz, olib ketaveramiz dedim-da, ha, shunaqa dedim. Endi bu yoqqa nima bechara kelin charchamadingizmi, aylanib ketay. Qaray, mana ro'mol vashi menga yoqdi-da. Agar sizga ham yoqsa, men o'zim olib beraman sizga. Axir men kelinimni kiyintiraman deb bozorga chiqqanman, qarang. Boshingizga to'shab ko'ring, qarang. Qarang. Oho. Qani, ta salom qiling. Voy, aynanay, voy. Egilib, egilib salom bering. Va boshni eging, belingizni egilsin. Aynanay, voy. Ana, ana. Yoqdimi? Ha, yo. Shuni olib beraymi? Yo'q. Voy, yangilik qildingiz-da, Xudo xola. Voy. Hali uyingizda salom qilmasdan butun bozor ahliga salom qildingiz. Ha, repetitsiya qildi-da. Shu yoqdimi, qizim? Yoqdi, yoqdi, oyijon. Ha, xuddi shunaqasidan uyimda bor. Ha. Shunaqasidan. Olib beraman. Oldin uyda eski narsalar kiyib tugataylik-da, aylanib quruqqa kuya yeyib yotibdi. Unda bozorga bekor chiqibmiz-da, Xudo xola. Nima ham qilardik avora bo'lib. Qarang, qizim, kelinjon aylanib ketay. Bo'lajak kelin, hali bo'lasizmi, bo'lmaysizmi, Xudo biladi. Menga qarang, fotopatani yig'ishtiring. Menga mana bunday qilib, xuddi anaqa babit nimaydi, anaqa xumchaga tushib olgan anaqaga o'xshagan kerak emas. Milliy kiyinasiz, xo'pmi? Aylanib ketay. O'zimi kelinlikda kiygan milliy ko'ylaklarim bor. Fata deb o'g'limni qulog'ini yemak. Aynanib ketdi. O'sharni fataga ketgan pulga men to'yga bir sabzini ko'taramanmi? Bir salatini ko'tarardim-da, o'sha fataga ketgan pulni. Mayli, mayli. Men qarayib, Xudo xola, biz oq ko'ylaklarni tanlab qo'yganmiz. Bunday qilmay, hammani ham orzu-havasi bor. To'y bir marta bo'ladigan narsa, tavba qildim. Hamma narsani o'chirib tashladingiz-ku. Milliy kiyinadi. Milliy kiyinadi. Oq ko'ylak kiyadi, Xudo xola. Milliy kiyadi. Oq ko'ylak kiyadi. Milliy kiyadi. Oq ko'ylak kiyadi. Ha? Nima qilyapsiz, Xudo xol? Ha? Hozir. Alo. Ha? Ha, o'g'lim? Ay, topganki qizingni mana bildik, nafsi buzuq ekan. Tuya to'yda, fil to'yda seni bo'lajak xotining to'ymaydi narsadan, ha? Hali unga osiladi, olib bering hali bunga. Voy, bir ochopat yangasi bilan kelib, men yoqtirmadim o'zi. Men xolang qizini dedim-a. Kelib topib olgan qizingni qara. Bir bo'yi pakana qap qara. Keragimi? Xola beringchi. Yo. Tarting qo'lingizni, tarting qo'lingizni. E? Hali u desam, bu desiz, bu desam, bu desiz. Nima, men yerda shipirib olyapmanmi pulimni? E? Ha, bu juda bir nafsi buzuq ekan. Hakalaga otib ketdi nafsi. Hali unga osiladi, hali bunga osiladi. Voy, hali bozor ham aylanganimiz yo'q. Aylanib bo'ldik. Voy, tovba. Aylanib bo'ldik. Men bunaqa kelinni kelin qilmayman. Menga nazari to'q kerak. Men qaynanasi bilan bozorda qilib yuradiganlar kelin qilmayman men. Bo'lmaydi, atmen to'y. Uzr. Bizga to'g'ri kelmadinglar. Agar jo'q o'g'limi deb o'lib qolgan bo'lsang, orqamdan yugur, yalin. Ha, ketdi, yur.
Xon Dinara Banu. Oyey. Biz parodiya qo'shig'ini kuylaymiz, sizlar mazza qilib eshitasizlar. Mag'zini chaq olasizlar. Davom etamiz. Muhabbat kim desam kerak turar. Shundan keyin telefonini kovladim. Go'yo sherdek o'z o'ljamni ovladim. Topib olsam o'ldiraman muhabbat. Pinhona sen uchrashasan qayoqda. Seni izlab qolmadi kuch oyoqda. Ushlab olsam qoldirgum seni dog'da. Boshin aylantirgan muhabbat. Senda xato senda ayb bilarman. Bolsam saçlarını yularman, yularman. Canım degen tırlarını uzanman, uzanman. Yerim başım aylantırken muhabbat. Sende hata, sende ayıp bilerman, bilerman. Tutup olsam saçlarını yularman, yularman. Hadi canım degen tırlarını uzanman, uzanman. Demak, hamma yaxshi kayfiyat tilaymiz. Parodiya qo'shiqlarimiz yoqqan bo'lsa, biz bundan faqatgina xursandmiz. Albatta. Oldinda bir-biridan chiroyli sahna ko'rinishlari bor. Bizdan uzoqlashmanglar. Marhamat. Boshlanish 3 soatda juda ham qiyin bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Biz dieta qilganimizga 20 minut bo'ldi. Biz tezroq ozishimiz kerak. Nimaga bilasanmi? Chunki bizani Turtsiyaga chiptamiz bor. Turtsiyaga, Turkiyaga borganda hammada ajralib turishimizni xolamasang kerak. Voy o'rtoq, qara. Boshqa yo'li ham bor-u? Nima? Keyin kelamiz chorvoga boraylu. Ajralmaymiz. Kechirib qo'yasan. Qara, turishingni qara. Seni kim aytadi qiz bola deb? Tovar mi bit? Yo'q. Ho, men senga nima? Turk molimanmi, tovar deysan? Odammanman. Malayets. O'sha Turkiya mollarini ana balshimerka razmeriga sig'adigan bo'lib ketgansan-da. Menga qara o'rto. Dieta qo'yamiz-u, lekin bilasam nimadirlar yegilarim kelib ketyapti-di. Ye, esimga solma. Meni ham ishtahamni ochorasan. Endi o'zi nafsimni jilovlash boshlayapman. Qarang, karomlab kelib qo'yibdi, karomlab. Olib keldim. Ko'rdingmi qoidani qanaqa ozganini? Mana shu karom yeb 5 yilda 35 kiloga ozdi. Nima bizni Huvaydodan nima kam joyimiz bor? Yo, o'rta kam joyimiz yo'q, lekin katta kredit olgandek ozatdi-yu. Boshqa iloji ham yo'q demoqchisan-da. Erim mendan norozi Saodat. Nimaga? Ha, bu oldin qiriding. Hozir tog' bo'lib ketding. Tog'dan oshib o'tishim qiyin bo'lib ketyapti. Bu turishda bog'oralab ketsam, o, dedi. Men erimga aytdim. Ey, dadasi, meni bor turishim bilan ko'tara olmasangiz, qanaqa erkaksiz dedim. To'g'rimi? Ko'tarish kerak. Tovba.
Nima bo'ldi yana? Ha? Erimni kelishiga somsa pishirib qo'yuvdim. Somsalarimni tegi olib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Men qara, shuni tegini o'chiraman, qaytib kelaman, keyin yana gaplashamiz, maslahatlashamiz. Bo'ldimi? Tez chiqqin. Ha, bo'pti. Mash o'rtog'imchi, umuman irodasi kuchli emas. Bilasizmi? Bilasizmi? Ha? Diyeta qilaman dedi-yu, yeb qo'ya qoladi-de. Menga yaxshi maslahat kerak. Diyeta qilib olishim uchun kimdan olsam ekan-a? Chini qilaman. Eng figurnimiz-ku. Alo. Chini? Ha. Bo'pti, tez-tez gapirma. Qara, menchi bir oydan keyin Turkiyaga ketyapman-de, olishim kerak. Ha. Qanaq tez olsam bo'ladi? Bir oy uyquga keting. Esing joydami? Ey, yo'q, ey, bo'lmaydi. Sandan ham maslahat so'raymanmi? Yomon qonim ochib ketdi. Hech kim bu narsalar yo'qmi? Saodat. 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 Voy, erkak kishining ovozimi? Qatta ovoz kelyapti. Saodat. Voy, ovqat yemaganimga quloqimga har bola eshitibdi. Qatta kelyapti ovoz. Saodat. Kim bu? O'zing topib ol. Sanu, anu, nima ish qiladigan idish bor-ku, o'sha ichida ichimmisan? Yo'q. Bu men, seni muzlatkichingman, Saodat. E, aldamaga hech zamon muzlatkich gapiradimi? Ha, gapiradi. Axir men gapirmay kim gapirsin? Kel, Saodat. Meni bir ochib ko'r. Ochmayman. Ochmayman. Saodat, kel ochib ko'r. Ochmayman dedimi, ochmayman. Yo, nimaga sen ochishim kerak? Shunchaki qarash uchun, Saodat. Qo'y, uzoqroq o'tir, yeb qo'yaman deb bundan sen ochsam. Bu safar hammasi boshqacha bo'ladi. Kel, menga ishon, Saodat. Men bitta xatoni chek, ikkinchi marta qaytarmayman. Soat 22:00. Bu bizning sevimli vaqtimiz-ku. Bu haqda hech kim bilmaydi, Saodat. Ochmay qo'ya qoling. Yonimga kela qol, Saodat. Meni och. Undan ko'ra oynani ochib toza havoga deganim yaxshi. Yo'q. Oynani ocha ko'rma, Saodat. Nega? Sen shundoq ham ozib ketyapsan. Shamol yana seni uchirib ketmasin. Kel, undan ko'ra meni och, Saodat. Rosta ozibmanmi? Yaqinroq kel, Saodat. Yo'q, borishga holim yo'q. Mazam qo'shyapti. Nega, Saodat? Hoy, yetishmayapti. Och meni, Saodat. Menda zo'r narsalar bor, ishon. E, toza bir injiq ekansan, ey. Ochmayman dedim-ku. Tandir go'shtlar bor menda. Choyxonadan har doim sen uchun olib keladigan qozon kavoblar bor meni ichimda. Ey, xudo. Saodat, ayniqsa sen yoqtirgan bir-biridan shirin kalbasalar bor, Saodat. Kel. Menga bir qara, Saodat. Kel, meni och, Saodat. Ochmayman dedim, ochmayman. Diyeta qilaman dedim, orqacha turaman, diyeta qilaman. Ozib yerga tegishim kerak tezroq. Ichida nimalar bor ekan? Yo'q, ochmayman. Ochmayman, shu o'tiraman. Nimaga ochishim kerak? Mana shu ochsa nima bo'ladi, ha? Nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi mana. Ochaman, hech narsa bo'lmaydi mana. Kalbasa nima qildi endi? Nima qildi kalbasa bo'lsa? Nima qildi? Mana shu yeyman, mana shu qo'ndi bo'lsa yeymanmi? Men yemaymanmi? Irodam yomon kuchliydi, mana tushundingizmi? Qo'ndan bat o'tiribdi, uni ham yeymanmi? Tushundingizmi? Bugun mana yeb qo'ydim. Ertaga. Soda. Nimaga kirasan sana? Ne?
Odat, ikalamiz yimizni ko'katlar ko'tarib kelgan. Shirinmikan? Bitta yedir. Yedim? Ering yedirsin? Bitta yedir. Bitta yey. To'xta. Hech kim ko'rmayaptim. Biz dietadamiz-ku. Hech kim ko'rmaydi. Ichidan chiqdi. Qanday? Osh qozonimga bormasdan butun badanimga singib ketdi. Ha. Buni yemisam, men. Mam, kashinchi ham chiroq, zo'r keta. Ol. Mam. Bu senga, bu menga. Sen baba dieta qilishing kerak. Bo'ldi, nima mazza qildingmi? Yo'q, Sodiq. O'ylab shu qarorga keldim. Ham yeymiz, ham ozamiz. Raqs bilan ozamiz. Endichi bu och qozonning eshiklari lang ochildi. Oshga boramizmi? Oshga boramiz. Lekin men shashlik yeyman. Oshimiz, shashlik yeymiz.